biron bir mavzu ko'tarilsa, uni dolzarblik darajasiga qaraladi. Hozir men ko'tarayotgan mavzu darajasi, dolzarblik darajasi bu juda ahamiyatli va kelajak avlodimizni och qolish va qolmasligiga bog'liq mavzu hisoblanadi. Bu mavzu shunga tegishliki, bu urug'chilik mavzusi. Urug'chilik bu juda dolzarb mavzu. Urug'chilik to'g'risida ko'pchilik hozir biladi. Dehqonlarga jo'natsanglar juda buni yaxshi tushunadi. Xitoy va chetdan kelgan urug'larga barcha pola ekinlari deysizmi, mevalar deysizmi, sabzavotlar deysizmi, hozir bizda juda avj olgan narsa bu Makkani olib qarasak, jo'xori deymiz. Makka jo'xorini urug'ini olib qaraydigan bo'lsak, hozir ko'pga boshqa Yevropadan keltirilgan, Xitoydan keltirilgan urug'larga mukkasidan ketdi. Bu juda yomon narsa deb hisoblayman. Sababi bu ma'lum bir davlat agar ularni urug'lariga butkul o'tib ketadigan bo'lsa, ularni xohlagan vaqt o'zlariga qaram qilib olishi mumkin. Sababi mahalliy bo'lgan Makka jo'xori navlari yo'q bo'lishni boshlaydi asta-sekin va qachonki ular ishonch hosil qiladiki, shu mahalliy urug'lar yo'q bo'lib ketganidan so'ng o'zlarining urug'larini xohlagan narxida sotishlari mumkin va ular jo'natayotgan urug'lar faqatgina 1 yil hosil beradi va keyingi yil olib qo'yganingiz bilan u donlardan hech narsa unib chiqmaydi. Bu hozir fanga ma'lum narsalar. O'shaning uchun nafaqat Makka jo'xori, balki barcha chetdan keltirilgan urug'larga juda jiddiy qarashimiz kerak va bunday narsalarga jiddiy qaraydigan davlatlardan biri bu Turkiya. Turkiyadan urug' ham olib chiqib ketish mumkin emas va urug' ham olib kirish mumkin emas. Nimaga? Chunki u davlat boshqalarga 10 yil deysizmi, 20 yil deysizmi, 100 yildan keyin qaram bo'lishni xohlamayapti. Agar biz ham qaram bo'lishni xohlamasak, hozirdan urug'chilikka juda katta ahamiyat qaratishimiz kerak deb o'ylayman va urug'chilik sohasidagi o'zimizda juda kuchli seleksionerlar bor va bo'ladi, qachonki biz bunga e'tibor qaratsak va mana shu sohaga juda katta investitsiya va mablag'lar kiritsak, o'zimizni shaxsiy mulklarimizni, ya'ni investitsiyamizni kiritishimiz kerak davlat tomonidan. Sababi agar jahondagi investitsiya kiritadigan qandaydir kompaniyalar kiritsa, bunga ular ham xo'jayinchilik bo'lib qolib va unga o'zimiz xo'jayin bo'la olmaymiz.